Hamaga salom bugun 8 noyabr bugun biz yaxshi va yomon hisobot chiqargan kompaniyalar haqida gaplashamiz tredeoman fokusda bugun birinchi bo'lib copen kompaniyasi bom suk kim tomonidan 2010 yilda ishlab chiqarilgan u internet magazin no uni hisoboti yomon chiqqan ibe kompaniyasini ham bilasiz u amerikani internet magazini no unda ham hisobot bugun yaxshi emas tredingi xabari borlar robi good haqida ma'lumotga ega bo'lsa kerak bu turli xil moliyaviy xizmatlarni taqdim qiluvchi kompaniya afsuski uning ham hisoboti bugun yomon chiqqan shuni inobatga olasizkeyin yana bitta kompaniya bor tos deb nomlanadi ikki ming o'n birinchi yildan beri turli xil restoranlarga deylik bulutli tizimlarni taqdim qilish bilan shug'ullanadi ikki ming yigirma birinchi yilda uni mijozlari soni o'n mingtadan oshiq edi tepada aytilganlarni hisoboti yomon chiqqan shunga qarab savdo qilasiz endi esa navbat hisoboti yaxshi chiqqanlarga rein kompaniyasi ikki yildan beri elektro motorlik pikap hamda yo'l tanlamas avtomobillarni ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi uni hisoboti bugun yaxshi chiqqan keyin yana bitta ctiker bor unga e'tiboringizni qaratishingizni so'raymiz bu in vx aksiyasi uni ham bugun hisoboti yaxshi chiqqan bugunchalik bizda shu agar bunaqa kontentlar ko'payishini xohlasangiz like bosing bizga yozib qoldiring aytgancha bozordan keyin qaysi birda qanaqa savdo qildingiz va foydami zarm uni ham yozib qoldirish esingizdan chiqmasin har kuni biz shunaqa resurslarni sizga taqdim qilishga harakat qilamiz qisqa ilonda. trader trederman bilim ol foyda qil O'zingizdan asrang